Assalomu alaykum. Ma'lumotlar bazasi kanaliga xush kelibsiz. Tarixdagi eng g'aroyib qurollar. Insoniyat paydo bo'lganidan beri bor yo'g'i 300 yil urushlarsiz yashagan xolos. Bu yillar mobaynida odamlar turli xil qurollar yaratganlar. Ular orasida juda ham noodatiy qurollar ham bo'lgan. Chukonu bu qurol vintovka qurolini bobosi hisoblanadi. Bu qurolni xitoyliklar yaratishgan va Chukonu deb nom berishgan. Qurolni 2-asrlarda yaratishgan degan taxminlar bor. O'sha yillarda bu qurol haqiqiy shovshu bo'lgandi. Qurol avtomatik ravishda o'qlanardi. Birgina qo'l harakati yordamida qisqa soniyalar ichida bir necha marta o'q uzish mumkin. Bu qurolda 15 soniyada 10 tagacha o'q uzish mumkin. O'qlash tizimi ham a'lo darajada ishlaydi. Har bir o'q otilganidan keyin arbalet ruchagini orqaga tortilsa, avtomatik tarzda o'qlanaveradi. O'qlar bir tekis otilishi uchun ularni zaharli moy yordamida moylashgan. Bu qurolni asrlar mobaynida takomillashtirib borishgan. Chugi Iyak hukmdorligi paytlarida bu qurollardan baravariga 2-3 talab o'q uzsa bo'laverar edi. Bunday qurollardan 1994-1895 yillardagi Buyuk Xitoy-Yapon urushi davrida ham foydalanishgan ekan. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, mana Sohsado internet magazinimizga 3 oy oldin tojik bolasi Minaksizil olib ketdilar. Hozir keldilar, mana hozir 3 oy oldingi holatdagi rasmingiz bo'lsa ko'rsatasiz. Bor aka, mana aka 3 oy oldin o'lgan rasmim 3 oy bo'lgan aka, mana 3 oy oldin olib ketgan rasmim aka. Shu yerdan 3 oy oldin dori olib ketdim aka. Mana 3 oylik rezultati aka. Yana oyonida bundan ko'proq qo'yishni xohlayman. Masalan, kep olib ketishni ham sizlarga tavsiya qilaman. Yaxshi, garantiya bilan ishoninglar. Assalomu alaykum birodaroni tojik. Мой шумара барои миноксидил мегам, нам 3 моҳ пеш барои ришам дору гирифта будам. Ва шумо метонед омада ҳамиҷаб гиренд. Интернети sobsavdo.ru. Текко каги. Бу қурол ёрдамида нинзалар деворларга тирмашиб чиқа олишган. Душман найзаларига ҳам чап беришган. Бундай қуролли жангчи оддий қуролли жангчидан рухий тарафлама ҳам устунликни ҳис қилиб турган. Bu qurollarni metaldan tayyorlab qo'llariga kiyib yurishgan. Tekko Kagini 2 turi bo'lgan, birinchisi kaftga kiyilgan, ikkinchisini musht qismiga kiyishgan. Tirnoqlarni esa faqat uch qismini o'tkirlashgan. Tirnoqlar uzunligi 30 santimetrgacha yetardi. Bu qurollar egalari bir qo'llari bilan dushmanni harakatsizlantirgan. Ikkinchi qo'li bilan zarbalar bergan. Tekko Kagi o'zidan dahshatli iz qoldirib dushmanga yaxshigina zarar keltirgan. Kusarigama bu qurol ham o'rta asrlarda yaponiyalik ninzalar tomonidan yaratilgan. Bu qurol o'roq va zanjir yordamida biriktirilgan tosh shaklida bo'lgan. Qurolning dastasi 60 santimetrlik bo'lgan. O'roqni o'tkir qismi esa 20 santimetrni tashkil qilgan. Qurolni eng dahshatli qismi esa 2,5 metrlik zanjir bo'lgan. Qurolni zanjir qismini aylantirib raqibga otilgan, keyin esa o'roq qismi bilan zarba bergan. Ayrim hollarda esa zanjir uchiga portlovchi modda yoki yonuvchan mato yoki tirik ilon ham boylab yuborishgan. Skissor rimlik gladiatorning eng noodatiy qurollardan biri skissor bo'lgan. Bu qurol silindr shaklida bo'lib, uch qismida keskin tig'i bo'lgan. Bu qurol yordamida dushmanga kuchli zarba berish bilan bir qatorda zarbalardan ham himoyalansa bo'lgan. Qurol juda ham yengil, bor yo'g'i 3 kg bo'lgan. Nayzasi 45 santimetrni tashkil qilgan. Bunday nayzalarni 1-asrlarda sekuterlar hamda retoruylar qo'llashgan. Retoari bu hujum qiluvchi gladiator, sekutari va himoyalanuvchisi gladiator bo'lgan.
Bu jangchilarning qurollari o'ziga xos bo'lgan. Qurollar shunday tanlanganki, ular bir-birlariga deyarli teng kuchga ega bo'lishgan. Asosiysi raqibni xato qilishi, o'z vaqtida payqash va o'sha xatodan unumli foydalanish bo'lgan. Chakram Sidh-Hind jangchilarini otuvchi qurolini Sakram deb atashardi. Bu qurol xalqa shaklida bo'lib, temirdan yoki bronzadan tashqi tarafi keskin qilib yasalardi. Chakramning diametri 10 dan 30 sm-gacha, kengligi esa 4 sm-gacha borgan. Qurolga milliy suratlarni chizib, bosh kiyimlarga yoki bellarga osib yurishgan. Qurollardan asosan tajana uslubida foydalanishgan. Bu usulda qurolni barmoqda aylantirib, keyin raqib tomon otilgan. Malakali jangchilar bir qo'llarida chakram aylantirib, ikkinchi qo'llari bilan boshqa bir qurolda bemalol jang qila olishgan. Bu qurollardan gohida qo'l jangi paytlarida ham foydalanishgan. Chakramlar turli xilda bo'lgan. Mittilarni chakri, yiriklarni esa vada chakra deb atashgan. Bu qurollardan Hindistondan boshqa joylarda ham foydalanishgan bo'lsa-da, tajana usulidan faqat Hindistonda foydalanildi xolos. Urumiy Hindistonda sovuq qurollar turlicha bo'lgan. Urumiy bu uzun metaldan yasalgan qilichni eslatadi. Bu qurolni ishlatish usuli 3000 yil avval paydo bo'lib, hozirgacha yashab kelayotgan Klaripalata usuliga kiradi. Bu qurol egiluvchan bo'lib, uzunligi 1,5 metrda to 4 metrgacha boradi. Uzun o'tkir tig'li qilichni ikkala tarafi ham birdek keskir qilib yasashadi. Qilich esa 1 sm, 3 sm vazni esa 700 kg-gacha bo'ladi. Jangchilar urumiylarni o'tkir bo'lishiga qaramasdan bellariga osongina o'rab olib yurishgan. Jang paytida qurollarni qamchi sifatida ishlatishgan. Faqat zarbalar ham kuchli ham keskir bo'lgan. Bunday qurollarni faqat malakali jangchilar qo'llashgan. Masalan, Klaripayata ustalari bir necha metr naridagi inson mo'ylovini urumiy yordamida kesa olganlar. Odamga esa umuman tegmagan. Xaladiye Hindistonda ko'plab tarixiy qurollar bo'lgan. Ular orasida eng xavflisi xaladiya bo'lgan. Bu qurollardan 16-19 asrlarda foydalanishgan. Bu qurollarni Rajpur qurolsozlari ixtiro qilishgan. Ular bu qurol bilan bir vaqtni o'zida 2 kishi bilan jang qila olganlar. Bu qurol ikki tarafi o'tkir tig'li 20 sm'lik xanjarlardan tashkil topgan. Qurolni dastasi oldidan himoya to'sig'i ham bo'lgan. Gohida bu to'siqqa yana bir xanjarni ham mahkamlab olib yurishgan. Xanjarlarni har birini alohidadan bo'lgan o'z qinlari ichida saqlashgan. Boltali o'qotar qurol. Sovuq qurol hamda o'qotar qurollarni biriktirishdi. 17 asrda Rossiya qiroligida kazaklar o'ylab topishgan. Tashqi ko'rinishidan oddiy o'qotar quroldek edi, faqat uch qismida keskir bolta mahkamlangan bo'lardi. Boshqa bir qismida esa o'q otadigan joyini himoyalab turuvchi g'ilofi bo'lgan. Jang chog'ida jangchilar o'q otadigan, keyin yaqinida dushman bo'lgan hollarda qurolni bolta qismi bilan jangni davom ettiraverganlar. Bu qimmatbaho vaqtni tejar edi. Bu qurol unchalik ommalashmagan. Nimagaki quroldagi bolta mo'ljalga olishga xalal berar edi. Keyinchalik esa bolta o'rniga xanjarlarni o'rnata boshlashgan. Uzukli to'pponcha. Bu o'ziga xos uzuk bo'lib, unda qimmatbaho tosh o'rnida o'q otar qurol bo'lgan. Bunday qurollar 1860-1870 yillar oralig'ida foydalanishgan. Qurolni diametri 16 mm tashkil qilardi. Barabaniga 5ta 6ta o'q siqqan. O'qlarni har birini uzunligi 10-11 mm'dan bo'lgan. Barbanni barmoqlar yordamida istalgan tarafga aylantirishni imkoni bo'lgan. Uzuklarni 3,5 va 4,5 mm'lik lefosh o'qlari bilan o'qlashgan. Qurolni otadigan tugmasi uzukni chap tarafida joylashgan edi. Bu qurolni otilishi juda oson bo'lgani uchun bunday qurol egalaridan juda ham ehtiyotlik talab qilinardi.
Qurolni kim ishlab chiqargani haligacha sirliligicha qolib kelmoqda. Nimagaki qurollarda ishlab chiqaruvchi kompaniya nomi yozilgan yorliq bo'lmagan. Ayrim qurollardagina yozuvlar bo'lgan. Masalan, mana bu qurolda Femme Fatale, ya'ni dahshatli ayol nomi yozilgandi. Bu esa qurolni Angliyada taxminan 1870-yillarda yasalganidan darak berardi xolos. O'qotar aso. Qadim zamonlardan beri asolar boy odamlar imijini ajralmas bo'lagi bo'lib kelgan. Asolardan nafaqat boylik timsoli sifatida, balki qurol sifatida ham foydalanishgan. 19-asr o'rtalarida o'q otar asolar paydo bo'la boshlagan. 1852-yilda Angliyada ishlab chiqarilgan aso dastasi temirdan, o'q otish qismi esa qora rangli bo'lgan. Qurolni oddiy pistoletni otgandek otilardi. Qurol o'qi diametri 11 mm, o'q otar qismi 700 mm. Asoni bo'yi 875 mm, vazni esa 980 g tashkil qilar edi. Asodan otayotib mo'ljallaga olishgan umuman iloji bo'lmagan. 19. asr oxirlarida tutunsiz otiladigan o'qli turlarni ham ishlab chiqarishgan. 20. asr boshlariga kelib esa 5.6 mm'lik o'qlardan foydalanilgan. Aso og'ir bo'lgani uchun o'q otish unchalik noqulaylik tug'dirmasdi. O'q otilgandagina ovoz ham unchalik baland bo'lmasdi. Shu bilan yakun yasaymiz. Bugungi qurollarning qaysi biri sizga yoqdi? Bu haqda albatta kommentariyada yozib qoldiring. Like bosib kanalimizga obuna bo'lishni ham unutmang.